Manzilga yetib keldik, короче. So'kingan joyimizni it qo'rida. So'kinmaymiz degan umiddaman. Mana bitta Onajoningni rozi. Shunaqa deydi. Mana shu kiramiz, короче. Voy, mana qara, shunaqa yuribdi. O'shalar aytyapman-da. Demak, o'tolmay tachkadan ketdimi? Mana aylanib o't sen uchun. Ha, u yerda yotgan narsa nima? Bismillahir rohmanir rohim. La havla va la quvvata illa billahil azim. Uni birinchi ko'rib qo'rqib ketibman borib. Ey, naqe. Ko'proq bo'lib kelamiz. Yo'q, hech bo'lmasa birinchi etaj aylanib chiqay. Yur, yur, yur. Yur. Menga ishon. Yo'q, o'qamiz. Yo'q. Qanaqada qanaqadir sura-pura aytib yuborsa, balki yo'q bo'lib qolar. O'sha aytyapman-da. Man uni birinchi ko'rgan rostdan ham qo'rqdim men bor. O'zim bosib, o'zim qo'rqyapman bor. Hech qanaqa qo'rqinchli emas. Bu safar birinchi etajda. Balki ikkinchi etaj ham. Qo'rqinchli emas-ku. Qo'y! Ha, hech nima yo'q-ku. Bizga qo'rqinchli deb ta'riflashgan edi. Ha, man ko'rpachadan qo'rqdim boya lekin bor. Ha? Ey! Ey! Duxmisan? Bu yerda qanaqadir bir balalar bor ekan. Ha, ana banyalar bo'lgan. Tashqariga chiqdim, короче. Yorug'lik kelyapti. Qo'rqinchli hech narsa yo'q birinchi etajda, lekin mana bu bola addushi qo'rqdi. Qo'rqdi mana shu bola. Mana kamaytir, ha. Qanday taassurot? Taassurot boshida qo'rqqanim, hozirligi chiqqandan keyin qanaqadir Adrenalin. Adrenalin sezib yubordim. Ketdik endi o'chigansan.